ma'lum bir yutuqlarga erishgan yoshlarimizni, qahramon o'zimizning qahramonlarimizni ko'rsatmoqchimiz va yoshlarimiz aynan shunday yutuqlarga erishishlari uchun nimalarga e'tibor berishlari kerak, qanday bilimlarga va ko'nikmalarga ega bo'lishlari kerakliklari haqida yordam berish asosiy maqsadlarimizdan biri. Bu ushbu loyihani ilk mehmoni Toshkent temir yo'l muhandislari instituti 4-chi kurs talabasi, texnologik jarayonlar va ishlab chiqarishni avtomatlashtirish va boshqarish ta'lim yo'nalishida ta'lim olayotgan Astanaliyev Elmurod hisoblanadi. Astanaliyev Elmurod birinchi marotaba respublika darajasida tashkil etilgan yil talabasi tanlovi g'olibi hisoblanadi. Hozir ta'kidlanganidek, respublika darajasidagi tanlovda g'olib bo'ldingiz, shu bilan birgalikda institut sharafini munosib qilmoq qildingiz. Mana shu g'oliblikni eshitganingizdan keyin sizdagi ilk tuyg'ular qanday bo'lgan edi? Bu g'oliblikni eshitganim ilk damlaridanoq birinchi navbatda ustozlarimni menga bergan bilimlari, mehnatlari va ota-onamni duolarini ko'z oldimga keltirdim va bundan juda ham xursand bo'ldim. Bundan natijadan so'ng o'zim oldim yanada ulkan, katta maqsadlar qo'ydim va uniga erishish maqsadida yana izlanishni davom ettirmoqdaman. Mana aytaylik, bosqichda g'olib bo'lgan Elmurod, shu bosqichimiz bor deylik, o'sha g'oliblik bosqichi. Shu g'oliblik bosqichidan keyingi Elmurod bilan undan oldingi Elmurod o'rtasida farq mavjudmi hozir? Albatta, farq mavjud. O'zimga bo'lgan ishonch, yanada maqsadga bo'lgan katta e'tibor oshdi albatta. Bundan keyingi maqsadlarda ham albatta harakatlar, mehnatlarni oshirish, unga bo'lgan izlanishlarni yuksaltirishga harakat qilaman va juda ham katta o'zgarish sezdim. Elmurod, mana siz yoshlarga, ma'lum bir yutuqlarga, ma'lum bir muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lgan yoshlarga qanday bir tilaklaringiz yoki qanday bir tavsiyalaringiz bor? Albatta, hozirgi kunda yoshlarimizga yaratib berilgan sharoit, imkoniyatlar juda ham ko'p. Bu imkoniyatlardan unumli foydalanish kerak. Albatta, yoshlarimiz har bir kungilik vaqtini, har bir minutini, sekundini unumli foydalanish kerak. Albatta, o'z oldiga qo'ygan maqsadiga, vazifasiga ortig'i bilan erishadi degan umiddaman. Barcha imkoniyatlardan foydalangan holda. Rahmat Elmurod, mazmunli suhbatingiz uchun sizga tashakkur bildiramiz hamda kelajakdagi o'qish va ishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Salomat bo'ling.